HTML'de formalar hasıl kılıçta biz elementlerini gruplarga bölüşümüz mümkün. Bunu fillset tegi arkayla amalga aşırabı. Kelin biz kuyudaki formamızını 3 grupka ajratıp olamız. İsim familya bu birinci asosiy grubumuz ve qolgan kıymetler demek o'zingiz haqingizda ve rasmi yüklash grupları bo'lsin. Field set yopiq teglar ichiga men kerakli elementlarni kiritishim kerak bo'ladi. Men demek uni oldindan yozib qo'yganim uchun ularni ko'chirib o'tkazaman. Mana demek saqlayman va natijani ko'rishimiz mumkin. Mana demek guruh hosil bo'ldi. Bundan tashqari guruhga nom berishim ham mumkin. Buni ichki legendtagi orqali bajaraman. Masalan, bu asosiy bo'lsin. Mana demek asosiy guruhimiz legend tagiga align atributini ham berishim mumkin. Ya'ni bu guruh nomini joylashuvini bildiradi. Misol uchun center bo'lsa, demak guruh nomi o'rtadan joylashadi yoki right bo'lsa, o'ng tomondan joylashadi yoki left bo'lsa, demak odatiy holatda hosil bo'ladi. Yoki buni yozmaslik ham bo'ladi. Keyingi guruhimizni hosil qilaman. Demek bunga toki bio geçe kirik zaman. Hop. Demek bunga guruhga ham nom beraman. Lekin demek o'zingiz haqingizda. Natijani ko'rishimiz mumkin. Va oxirgi guruhimiz demek bu guruhumuz rasm yüklash. Rasm yüklash guruhumuz. Mana demek form elementlarini guruhlarga ajratib oldik.